Lada Vesta so'ragan obunachilarimiz uchun mana 2019 yilda ishlab chiqarilgan Lada Vesta sport avtomashinasi mana. Orqa eshigi afishkalar, orqada ham poliklarimiz bor. Chuqurlar qilinmagan ekan. Savdosi bo'ldimi? Qanchaga savdosi bo'ldi bermagandingiz? Qancha? Yon tarafidan ko'rinishlari mana. Hop, balonlarimiz o'rtacha stendida turibdi hammasi. Polnisi shunga qildingiz. Shunga bilan chiqardi Davosskoy. Mana ko'rdim. Polik bor, chuqur bor, bar bor, avtomat korobka. Undan tashqari probeg qancha bo'lgan? 109 ming km masofani bosib o'tgan avtomashina. Ishtor savdo bo'lar. Metani ham bormi? Metani yo'q, hali. Kraskasi toza? Kraskasi toza. Nomerlar? Spark so'ragan obunachilarimiz uchun 2020 yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi. Lada Vesta so'ragan obunachilarimiz uchun mana 2019 yilda ishlab chiqarilgan Lada Vesta sport avtomashinasi mana. Oldin bir kapotini bir ochasizmi? Kapotini bir ochib yuboring aka. Kapotini bir ochib yuboring. Lada Vesta sport 505 nomerlar bilan. Horatlari mana hammasi sportivniy mashina. Mana yon tarafidan ko'rinishlari avtomashinani. Sakadiska balonlar ko'rib tursa, yangi balonlar ekan. Polni tonirovka qilib chiqilgan avtomashina. Hop, polik chuqur hammasi bor, Vesta. Dino obogrev. Poliklar hammasi bor ekan avtomashinada. Audio sistemadan ko'ribsizlar, lyukmi bu? Lyuk yo'q ekan, lekin probeg qancha bo'lgan ekan? Probeg qancha bo'lgan aka? 13 ming. 13 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Davotsko shunka. Orqa eshik afishkalari, orqada ham chuqur polik, polik bor, chuqur yo'q ekan. Naqdi bir oldigami? Tonirovkaga ruxsati bormi? Tonirovkaga. Ruxsati bormikan tonirovkaga? 3 yillik. Ha, 3 yillik ruxsati bor ekan mana. Orqasi 505 nomerlar bilan. Ana osin bagajni ocha olasizmi? Bagajnikda ocha olasizmi? Shu yerdami? Qaysida ochiladi? Aha. Bagajnik. Sizde zapas balonları var mı? Bana bundan. Zapas balonları benzinde yurttu mu hala? Benzinde yurttu hafta makine. Kraskası toza mı ki? Kraskaları hamas toza. Narık kança böyle yaptı? 170 milyon narık hoş ya. Varyantı yan var mı? Ha, faqat naqdga kelsa bo'ladi. Qayerdiki bu? Sarosiyo tumani avtomashinasi. Nomerlaringizni bering aka. Kim nomeri? O'zimnimi? Ha. 99. 99 kodi bilan. 674. 6855. Spark so'ragan obunachilarimiz uchun 2020 yilda ishlab chiqargan Spark avtomashinasi mana. Oblasovkalar polni nikeldan qilib chiqilgani. Hop, mana motor holatlari mana. Abi sistema hammasi mavjud avtomashinada. Gaz balon qo'yilmaganmi? Benzinda yuritmoqli. Hali benzinda yurgan avtomashina. Yon tarafidan ko'rinishlari mana. Hop, balon holatlari mana yaxshi holatda turibdi. Hozir salonni bir ko'rib o'tamiz. Eshik afishkalari salon. Polik bor, chuqur qilinmagan avtomashina. Ozini o'chirib qo'ysak. Probeg, probegni so'rab bilamiz akalardan. Mejikar pultlar ham o'rnatilgan mana avtomashinaga. Salonimizda qo'shimcha o'zgartirish kiritilmagan ekan. Probeg qancha bo'lgan ekan? 7400 km masofani bosib o'tgan. Orqa eshik afishkalar, orqada ham poliklarimiz bor. Chuqurlar qilinmagan ekan. Savdosi bo'ldimi? Qanchaga savdosi bo'ldi bermagandingiz? Qancha bo'lib qoldi? 74? 74 milyon savdosi bo'lgan, berishmagan. 906 mejikar pult qo'yilgan. 906 mejikar pultlari ham bor. Ko'rib o'tdik.
500 minlik polo qilingan, ha? Aha. Buni variantiga kelsa bo'ladimi? Yo'q. Faqat naqdga nomeringizni bering. 91. 91 kodi bilan. 589. 94. 90. Lada Largus so'ragan obunachilarimiz uchun 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Yo'q aka. 2018-yilda ishlab chiqarilgan Lada Largus avtomashinasi. Motorlari mana, motor holatlari hammasi o'zini radnoy hammasi. Metan avtomashinaga qilingan adashmasam. Avtomashinaga Deno mashina bozori. Yon tarafidan ko'rinishlari mana. Hop, balonlarimiz o'rtacha sastendida turibdi hammasi. Polnisi shunga qilding. Shunga bilan chiqardi Davutskoy. Mana ko'r. Salonni ko'rsak. Poligimiz bor. Chiqolammi? Ha, chiqolam qilingan avtomashinaga. Probeg qancha bo'lgan? 190. 190 ming kilometr qolgan bosib o'tgan. Antradarlar o'rnatilgan. Antradar qo'shib beriladimi? Kelishga qo'shib beriladi. Kelishga antradarlar ham qo'shib beriladi avtomashinaga. Orqasini bir ko'raylik. Mana orqa taraf ko'rinishlari 7 mestalik bu. Ha. 7 mestalik mana. Metani ham bormi aka? Ha. Metani ham bor. Tepasini ko'rib turibsizlar, bagajniklar qilingan. Mana metani ham bor avtomashinada. Hop, hozir narxini so'raymiz. Kela mana zakasini bo'lsin. Narx qancha bo'lyapti va? Qayerda? Narx. Sabr. Sabr. Narx qancha bo'ladi? 120 million. 120 million narx qo'yishadi. Variant ham bormi? Qanday variant? Boshdan bo'lib to'lashga. Yo, 10 nechta yo'q. Ha, bo'lib to'lashga yo'q. Faqat naqdga kelsa bo'ladi. Nomerlaringizni bering. Ha. Nomer, telefon nomeri. 94. 94 kodi bilan. 511. 511. 66. 66. Hop, mana Lacetti Cross avtomashinasi. Yil necha bunaga? 2009. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti Cross avtomashinasi. Hop, mana motor holatlari bilan tanishtirib o'tamiz. Metanlar ustanovka qilingan ekan avtomashinaga. Motori bilan necha bo'ladi motor? 1.8. 1.8 motor. Ha, akkumulyatorlari. Hop, yon taraflari mana. Havasi. Balonlarni ko'rsang, yangi balon taqilgan ekan-a? Ha. Yangi balon nechilik bu? 17 balon. 17 lik yumshoq balon diskalar taqilgan hozir. Salonni ham bir ko'rib o'tsak. Salon eshik avshifkalari mana. Hop, polik bor, chuqur bor, bar bor, avtomat korobka. Hop, undan tashqari probeg qancha bo'lgan? 109 ming kilometr masofani bosib o'tgan avtomashina. İçki salon qismlari mana shunaqa ko'rinishda. Tepada lyuklar bor avtomashinada. Ha, tepada lyuklar. Orqa eshik avshifkalari. Orqada ham mana polik chiqol havasi bor avtomashinada. Shunka bo'lmagani? Yo'q. Shunkasi yo'q. Mana yon tarafidan ko'rinishlari. Orqa bagajnikni ochib yuborasiz. Klishdan. Zapas balonlar joyiga turibdi. Metan bu aka? Propan. Propan. Mana ke propan gaz balonlari o'rnatilgan avtomashinaga. 48 talik. 48 talik propan. Kraskasi qanday? Oldi bamperda ozroq petnolari bor ekan. Narx qancha bo'lyapti? 9.5. Ha, 9.5 ming dollar narx qo'yishadi, kam bor. Variantiga ham kelishda bo'laveradimi? Yo, ha, faqat narxga. Qayerdagi avtomashina? Muzrobot. Muzrobot tumanining avtomashinasi. Nomerlaringizni bering. 93 kodi bular. 763. 763. 02? 32 raqamlari. Mana Spark so'ragan obunachilarimiz uchun Ravon brendida 2019-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi. Mana oblizovkalar bilan hammasini ko'rib tursa hozir ichki salonlarini ham bir ko'rsatib o'tamiz. Ko'r, ko'r, qilur. Bemalol. Mana eshik avshifkalari, polik bor, chiqola ham bormi?
Yo, chiqarqalanmagan. Probeg qancha bo'lgan? 27 ming kilometr masofani bosib o'tgan. 74 qilyapti. 74 qilyapsizmi? 74 million narx. Aha, 74 million narx. O'zi qancha narx qo'yilgan? 80 million deyapti. 80 million narx qo'yilgan. Ha, 74 savdo bo'lyapti. 74 savdo bo'lyapti. Metani ham bormi? Metani yo'q, hola. Kraska toza? Yo, toza kraska. Kraska toza. Nomerlar boyaga nomermi? Yo. Nomer. Ha. Nomer 90 hozmas. 88 lik. 88 kodi bilan. Hı. 88 541 50 50. Spark so'ragan obunachilarimiz uchun 2020-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi. Holati navorat qilingan. Oblesovkalar polni nikob chiqilgan mana ko'rib turibsizlar, motor holatlarimiz 1.5 motorlari. Metana ustanovka qilingan, ABS tizimi bor avtomashinada. Hammasi yangi holatda turibdi mana. Ha, balonlar, sagadiska balonlar ko'ryapsizlar, yangi balon taqilgan. Salonni bir ko'ramiz. Salon eshik avtomashinalari. Poliklarimiz bor, chiqol bor, baram bor avtomashinada. Mijgar pultlar o'rnatilgan mana. Hop, antradorlarimiz bor avtomashinada. Probeg qancha bo'lgan? 15 ming. 15 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Salonda qo'shimcha o'zgartirish yo'q. Shumkasi yo'q-a? Shumkasi yo'q-a? Shumkasi yo'q. Eshik ochilganlari. Orqada mana ki salonni ham ko'ryapsizlar, yonib turar eshik ochilgan vaqtga. Zapas balonlar shaharga qo'yishdi. 50 dollarlik. 50 dollarlik poliklar qilingan. Orqada metani bormi? Metan vrochik kolonkalar bilan. Mers stop faralar. O mana kolonkalar bilan mana metani bor avtomashinada. 4-chi paketda. Ha, 4-chi paketda Euro metan gazolari qo'yilgan ekan. Orqasini mana ko'ryapsizlar mana. Narx qancha bo'lyapti uni? 85 million narx qo'ysa, variantiga ham kirishsa bo'ladimi? Ha, faqat naqdga savdosi bo'ldimi? Qanchaga savdosi bo'ldi? Ha, hol endi chiqqan o'ni. Ona savdosi savdosi bo'lgani yo'q deyapti. Nomerlarni berib qo'ying. Telefon nomer. 272 33 31 98. 98 kodi bilan 272 33 31. 31.